Bizda yoshlarning puxta bilim olishini ta'minlash, ularning iqtidorini yuzaga chiqarish va har tomonlama qo'llab-quvvatlash davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri sanaladi. Xususan har yili an'anaviy tarzda tashkil etib kelinayotgan Vatanim taraqqiyotiga mening hissam tanlovi ham navqiron avlod vakillarining ijodiy salohiyatini keng namoyish qilish, rag'batlantirishga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. Ushbu tadbirning Nurota tuman bosqichi tafsiloti bilan mavzuni davom ettiramiz. Har bir jamiyatning unda yashaydigan insonlarning taqdiri va kelajagi albatta davlatlarning yetakchi kuchi hisoblangan yoshlar tarbiyasi bilan chambarchas bog'liqdir. Shu bois yurtimizda yoshlarning intellektual va ijodiy salohiyatini mustahkamlash, ularning mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarga daxldorligini oshirish borasida ulkan ishlar olib borilmoqda. Zero zamonaviy bilim va ko'nikmalarga ega mamlakatning munosib kelajagi uchun javobgarlikni o'z zimmasiga ola biladigan barkamol yoshlarni tarbiyalash bugunning eng muhim vazifalaridan biridir. Vatan taraqqiyotiga mening hissam Respublika tanlovi ham ana shunday shijoatli yigit-qizlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan. Tanlovning Nurota tuman bosqichida tasviriy va amaliy san'at, adabiyot va publitsistika, milliy maqom va milliy estrada yo'nalishlarida 15 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan 250 nafardan ortiq yoshlar o'z mahoratlarini sinovdan o'tkazishdi. Vatan taraqqiyotiga o'z hissamni qo'shaman. Nurota tuman ko'rik tanlovining tuman bosqichida amaliy san'at yo'nalishi bo'yicha birinchi o'rinni egalladim. Viloyat bosqichiga yo'llanma oldim. Men milliy hunarmandchiligimizni bundan-da yuksak cho'qqilarga, butun jahon davlatlari nigohiga olib chiqishga harakat qilaman. Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tashabbusi bilan o'tkazilgan mustaqilligimizning 30 yilligi munosabati bilan O'zbekiston diyorimki andin iftixorim tanlovida respublika rasm tanlovida ishtirok etgan edim. Mana bugun respublikadan g'oliblikni qo'lga kiritgan ekanman. Birinchi darajali diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandim. Bunaqa tanlovlarda tez-tez ishtirok etishni har birimiz xohlaymiz. Nazm, nasr va publitsistik materiallar va san'atning boshqa yo'nalishida ijod qiladigan ishtirokchilarning qizg'in bellashuvi hakamlar tomonidan kuzatib borildi. Nizom asosida o'tkazilgan ushbu tanlovda 7 nafar yoshlar tanlovning viloyat bosqichiga yo'llanma olishdi. Shu kuni ona tilim, jon u dilim nomli tanlovda g'olib bo'lgan yoshlar ham munosib taqdirlandi. Iqtidorli yoshlar tuman hokimligi ma'naviyat va ma'rifat bo'linmasi tomonidan diplom hamda esdalik sovg'alari topshirildi.